Dezinfeksiya, ya'ni zararsizlantirish har qanday infeksion kasalliklarni oldini olishi tabiiydir. COVID-19 kasalligi dunyoning barcha mamlakatlarida qayd etildi. Turkmaniston Respublikasi va ba'zi Orol mamlakatlarida rasman qayd etilmagan bo'lsa-da, bu o'tkir respirator kasallikdan vafot etayotganlar haqida internet sahifalarida ma'lumotlar bor. Barchamizga ma'lumki, koronavirus, ya'ni COVID-19 ning ikkinchi to'lqini ko'plab mamlakatlarda tarqalib ulgurdi va qanchadan qancha insonlar hayotiga qolaversa salomatligiga zomin bo'lmoqda. Ushbu kasallikdan minglab insonlar aziyat chekmoqdalar va qanchadan qancha insonlar olamdan ko'z yummoqdalar. Jaborasulov nohiyasida ushbu kasallikning ikkinchi to'lqini boshlanmasligi uchun tegishli chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Salomatlik markazlari xodimlari tomonidan har bir xonadonlarga tushuntirish ishlari ham amalga oshirilmoqda va qolaversa har bir xonadon sohiblari o'z xonadonlarini, oilalarini zararsizlantirish uchun zararsizlantirish byurolariga murojaat qilmoqdalar. Kasallikning ikkinchi to'lqini avj olmasligi uchun Jaborasulov rayoni zararsizlantirish byurosi aholi gavjum joylar, bozorlar, oshxona yu choyxona, to'yxonalarda maxsus preparatlar bilan zararsizlantirish ishlarini amalga oshirmoqdalar. Bugungi kunda mana hammamizga ma'lumki, nohiyamiz bo'ylab, yurtimiz bo'ylab COVID-19, ya'ni koronavirusning ikkinchi to'lqini avj pallasida bo'lganligi sababli, mana shu xalqimiz bo'ylab, nohiyamiz bo'ylab barcha jamoatlarda, barcha xonadonlarda biz zararsizlantirish ishlarini olib bormoqdamiz. Ya'niki, dezinfeksiya bo'limi tomonidan bu ish avjiga qo'yilgan, ya'ni har bir xonadon, har bir jamoat uylari, xonadonlar uchun mana shunday dezinfeksion ishlarni olib boryapmiz. Yana bundan tashqari har bir jamoatdagi magazin, oziq-ovqat do'konlari, jamoat joylarida mana shunday zararsizlantirish ishlari yo'lga qo'yilgan. Biz o'ylaymizki, bu xalqimizga ham mana shu COVID-19 ning ikkinchi pallasi uchun, ya'ni kasallikni qishdan qishki mavsumda oldini olish uchun qo'l keladigan umiddamiz. Mana biz dezinfeksiya bo'limi xodimlari 0,1%lik gipoxlorit mahluli ishlatilgan holda har bir xonadonni uylarining ichiga ichki dorilardan foydalanib, mana shuni zararsizlantirish ishlarini yo'lga qo'yganmiz. Gipoxlorit 1%li dorimiz hech kimga, odamlarning sog'ligi uchun zarar bo'lmagan holda aynan mana shu yuqumli kasalliklarni, barcha infeksion kasalliklarni oldini olishda yordam beradi. Nohiyadagi eng yirik jamoat G'ulakandoz jamoatida ham zararsizlantirish ishlari rejaga asosan olib borilmoqda. Jamoat hududida yashovchi saxovatpesha insonlar tomonidan zararsizlantirish uchun maxsus moddalar xayriya qilindi. Jamoat hududidagi barcha mahallalarda dezinfeksiya ishlari maxsus texnika yordamida amalga oshirilmoqda. Hozir bu kunda bizga ma'lumki, mana bu koronavirusning ikkinchi toifasi boshlandi. Hozir biz shunga amal qilishimiz kerak. Mana mahallalarda hammamiz dezinfeksiyaga rioya qilishimiz kerak. Faqatgina bitta emas, hamma dunyo miqyosida shu ish takrorlanib kelyapti. Shuning uchun hamma narsaga biz rioya qilishimiz kerak. Mana men mahalla komiteti vazifasida raisda ishlayotgan bo'lsam, shu hamma mahallalarga kirib tushuntirib ishlarni olib boramiz. Biz agar shu qoidalarga yaxshi rioya qilsak, xudo xolsa bu kasalni ilg'orotib oldini olgan bo'lamiz. G'ulakandoz jamoatida o'zi dezinfeksiya ishlariga puxta tayyorgarlik ko'rdik. Hozirgi kunda 1 tonna xlorimiz tayyor va shu kundan boshlab bozor kuniga qaramasdan biz hozir xlor ishlarini, dezinfeksiya ishlarini boshlaganmiz. Maxsus texnikalar bilan qaribki biz 20 ming somonga G'ulakandoz jamoatidagi 117 ko'chalardan asosiy ko'chalarni bu Davron Samadov ko'chasi, Sayfulla Boymatov ko'chasi, Oxunjon Karimov ko'chasi, Fayzixon Otaxonov ko'chasi, Sharifjon Ahmedjonov, Abdumannon G'afurov, Navoiy ko'chalari va o'sha qisman o'sha o'zimizni nohiyani balinsasini yoni va o'zimizni balinsani to'liq dezinfeksiya qilishni ishlarini boshlab yuborganmiz. Hozirgi kunda mana shu texnikaga asosan sohibkorlarimizni va chet ellik g'ulakandozlar va o'zimizni shu g'ulakandozdagi sohibkorlarni tashabbusi bilan qo'llab-quvvatlashi bilan hozirgi ishlar mana amalga oshirilyapti. Hozir bu ishlar yana davom etadi. Xudo xolisa yana 3-4 kunning ichida yana hozir o'zimizda zaxiramiz, hammamiz narsamiz yetarlik. Shular bilan yana qolgan ishlarni davom ettiramiz. Qolgan mahallalarning ishlaridagi qo'shimcha yana ko'chalarni, qolgan ko'chalarni dezinfeksiya ishlarini to'liq amalga oshiramiz.
Koronavirus balosi kelasi yil oxirigacha davom etishini mutaxassislar ta'kidlayotgan bir paytda bu kasallikka qarshi turli vaksinalar Rossiya, Xitoy, Amerika Qo'shma Shtatlari, Hindiston va boshqa rivojlangan mamlakatlarda sinab ko'rilmoqda. COVID-19 kasalligini 100% yengadigan vaksina hanuzgacha sotuvga chiqarilgan yo'q. Tibbiyot xodimlari bu kasallikni faqat gigiyena normalariga amal qilgan holdagina yengish mumkinligini aytishmoqda. Aholi o'rtasida tushuntirish ishlarini jonlantirish bilan ham kasallik tarqalishini oldini olish mumkinligi aytilmoqda. Koronavirusdan qutulish uchun avvalambor sanitariya gigiyena qoidalariga rioya qilib turib, dezinfeksiya ishlarini olib borishimiz kerak. Televizorlarda hamma mutaxassislar, vrachlar, doktorlar va boshqa mutaxassislar hammasi chiqib konsultatsiya berishyapti, maslahat berishyapti. Avvalambor qo'limizni muntazam yuvib yurishimiz kerak. Undan keyin niqob taqishimiz kerak. Niqobsiz ko'chaga chiqmasligimiz kerak. Jamoat joylariga niqobsiz bormasligimiz kerak. Shu ishlarni amalga oshirsak, o'zimizni hamda yonimizdagi ham qishloqlarimizni, o'g'il-qizlarimizni asr balosidan qutqargan bo'lamiz. Bundan tashqari hovlilarimizni, yashash joylarimizni hammasini dezinfeksiya qilish kerak. Mana jamoatimiz rayonimiz hokimiyati ishchi xizmatchilari tomonidan butun qishloqlarimizni, uylarimizni, jamoat joylarini, istalovoylarni, oshxonalarni, choyxonalarni dezinfeksiya qilib yurishibdi. Keyin har xil yig'ilishlarni jamoat joylariga kam borish kerak. Ayniqsa yoshi kattalar, maktab yoshidagi bolalar, yasli yoshidagi bolalarni ehtiyot qilib, shularga ehtiyot choralarini ko'rsak, shu koronavirus balosidan qutulgan bo'lamiz. Pandemiya davrida aholini tibbiy savodxonligini oshirish bu kasallikdan o'lim holatlarini kamayishiga xizmat qiladi. Ijtimoiy masofani saqlash, dezinfeksiya ishlarini muntazam olib borish koronavirusni kamayishiga olib kelsa ajab emas. Bu ishlarda faol qatnashish jamiyatning har bir a'zosi uchun o'ta muhimdir.